Biz payg'ambarimizning tug'ilishlari, chaqaloqliklari davri haqida yaxshi bilamiz. Keyingi davr sifatida, ya'ni biz biladiganimiz ularning payg'ambarlik davrlaridan boshlanadi. Lekin o'rtadagi davr, ya'ni payg'ambarimizning bolaliklari va o'smirliklari qanday o'tgan? Ular bu davrda nimalar bilan shug'ullanganlar? Qanday hayot kechirganlar? Qurayshning shayxi Abdul Muttolib o'zining yetim qolgan nabirasiga o'ta mehribon edi. O Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ni daima özü bilen alıp yürer, Kabe'ni sayesi de öz teşekkige utkazıp koyar idi. Şu tariqa 2 yıl öttü. Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 8 yaşka toldular. Endi istenip birer nesanı organiş peyti kelgende Abdülmuttalib ham vafat etti. Yetimlik derdi yine yengilendi. Ama ulamalarımız Muhammad aleyhisselamning yetimlikte o'sishlariga Alloh taoloning hikmati deb qaraydilar. Agar u zot yetim holda o'smaganlarida, payg'ambarlik kelganida düşmanlar ota-onasidan yoki bobosidan o'rganib olgan narsalarni aytib, "Men payg'ambarman" demoqda deyishlari mumkin edi. Yetim o'sgan shaxs oliy maqom ta'limotlarni keltirishi esa o'sha ta'limotlar Alloh taolodan ekaniga dalolat bo'ladi. Abdulmuttolibning vafotidan keyin hech kimsiz qolgan yosh Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni u kishining amakilari Abu Tolib o'z qaramog'iga oldi. Abu Tolib payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning otalari Abdullohning ota bir, ona bir akalari edi. U Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni o'ziga o'g'illari Ali, Ja'far vaqillardan ham yaqin tutar edi. Doimo o'zi bilan olib yurar edi. Alloh taoloning o'zi Muhammad alayhissalomning turli kamchiliklardan xoli bo'lib o'sishlarini ta'minladi. U zot sallallohu alayhi va sallam barcha yomonliklardan uzoqda, hamma fazilatlarga yaqin bo'lgan holda o'sib bordilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom 14-15 yoshlarida ekanlarida Quraysh va Qays qabilalari orasida chiqqan urushda qatnashdilar. Amakilariga kamon o'qi olib berib turdilar. Shunda qilib yoshliklarida urush nima, jasorat va shijoat nima ekanligini sinab ko'rdilar. Muhammad alayhissalom voyaga yetib qolganlarida qo'y boqish ila tirikchilik o'tkazdilar. U zot alayhissalom arzimagan haq uchun odamlarning qo'yini boqdilar. Bu ishda ham Alloh taoloning inoyati ila u zotning kelajakda payg'ambarlik qilishlariga tayyorgarlik bor edi. Hayvonlar ichida eng yovvosh bo'lgan qo'yni boqish hamma payg'ambarlar qilgan ishdir. Chunki bu ish ularning keyinchalik o'z ummatlariga rahbarlik qilishlariga tayyorgarlikdir. Ana shundoq qilib payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning yoshliklari ajoyib bir holatda kechdi.